Energiya beradi, keyin hech qanaqa oshqozoningiz uchun, ichaklaringizga zarar emas, наоборот, foydali taraflari dum ko'p. Buni ham sizlarga tashiyman, foydali taraflarini izlaysanlar, ko'rib chiqasizlar. Ham ozdirib beradi, qizlar. Bu tug'gan ayollara 6 oydan keyin mumkin ozish uchun ichishaman. Tug'ganimga 6 oy bo'ldi, xudo xohlasa. Endi bemalol ichsam bo'ladi. Hajmi ham bo'ldi, ko'rib turibsizlar. Eng asosiysi, ichida shakar yo'q. Без ximikatsiz, натуральный kofe hisoblanadi. Dum kutib turgandim, shuni hozir o'qishga ketjakman. Bir stakan ichib ketishim kerakdi. Shu narsalarni man заказ etdim, qizlar, aynan. Bu kichkina balam uchun, ikkinchi balam uchun, bu o'zim uchun, bom o'zim uchun, endi qolgan hammasi sovg'aga kelgan. Multivitamin 500 ming so'm turadi, lekin tekin kelgan. Порошок 1 kilolik, bom tekin kelgan. Bio shampun.